ayollar erlariga chiroyli ko'rinish uchun yuz kremi pomada bo'yoqlar kabi pardoz andoz vositalaridan foydalansa bo'ladimi agar mumkin bo'lsa buning biron chegarasi bormi bismillah vassalotu vassalom ala rasullohiad ayollarga o'zi mutlaqo pardoz andoz qilish bo'yanish degan narsalar o'zini chiroyli qilish shundqay narsalar mumkin alloh subhana va taolo aytadiki ayol kishini sifatini aytganda o'sha ziynatga burkanib yotgan deb aytgan ya'ni ayol kishini holati ziynatlanish mana shuning uchun ayollarga mumkin lekin buni mumkin ekan deganda qay darajada mumkin buni bir me'yori bormi deganda albatta me'yor deganda buni me'yorini o'lchovi eng nimasi masalan muslima ayol o'zini kofir ayollarga o'xshatishi kerak emas ya'ni kerak emas ham mumkin emas u agarda kofir ayollarga o'xshatsa o'sha gunohkorlik nimasiga o'tadi man kimki o'zini bir qavmga o'xshatsa o'shalardan o'zini kofirlarga o'xshatsa kofirlardan hisoblanadi bu odam o'sha amalda o'shalar uh, toifasidan bo'ldi degani bu bu degani kofir bo'ldi millatdan chiqib ketdi degani emas bu lekin o'sha amalda o'sha o'shalarni ishini qilgan bo'ladi harom ishni qilgan bo'ladi demak o'zini boshqa millatlarga o'xshatish darajasigacha borish borishi mumkin emas undan tashqari bu narsalardagi yaxshi me'yor urf odat masalan urf odat bo'yicha masalan ayollar qay darajada ziynatlanadi o'rta elda ayniqsa bu o'ziga surtmagan narsasi qolmasa masalan keyin o'sha avvalambor surtayotgan narsasi harom bo'lmasligi kerak u narsa ko'pincha bu narsa haddadan oshlik o'zini sog'ligiga ham bu ta'sir qiladi bu bir ximikat narsalar boshqa bo'lgandan keyin insonni o'zini sog'ligiga ham jiddiy ta'sir qilayotgan tomonlari bo'ladi chiroyli bo'laman deb ya'ni xunuk holatlarga kelib qolishi ham mumkin shuning uchun bu narsadagi me'yori urf odat bo'yicha o'rtacha bo'lganligi yaxshi haddan oshirib yuborsa balki e, ya'ni ko'rgan odamga ham bir e, g'alati ko'rinadigan darajada ayniqsa muslima ayollar boshqa nimalar ko'rganda bularni turishini qara yurishini qara deydigan holatga kelib qolishi kerak emas ya'ni bu narsada hamma narsada o'rtacha bo'lgani yaxshi lekin ayollarga o'zi aslida e, chiroyli bo'lishi uchun shunaqa narsalardan ziynatlardan foydalanishligi mumkin deyiladi vallohu alam